Turib ko'ngil aynishlari, shular bezovta qilib, og'riqlar bezovta qilib, ko'z og'riq, ko'zni ocholmasdan, quyoshga qaralmasdan, yorug'likni ko'rolmasdan, hatto ko'zni yumib yurib, shunaqa holatlardan qiynalib keldim. Shunda mana qarang, sizni kasalligingiz meditsina tilida красная волчанка deyiladi. Bu kasallik o'sha почка faoliyatini butkul ishdan chiqaradida, issig'i ketma ket tushmasdan, bu o'sha hamma joyda og'riq, o'zini noxush his qilishlik, ko'ngil aynishi, ovqat yegisi kelmasdan o'zini juda bir yomon his qiladida. Shunga mana hozir, xudo xohlasa, o'sha birinchi kunda hamma joydan o'sha turib qolgan suyuqliklar chiqib ketdida teri orqali, esingizda bo'lsa. Shu boshlaringizdan ham suv bilan, shunda sochlaringiz ichidan ham, kiyimlaringiz ham ho'l bo'lib ketdi. O'sha kanallar ochildi. Hozir почка faoliyati ham yaxshi. Shuni hisobiga mana jigarga ozgina нагрузка bo'lgan boyagi dorilarni, kuchli dorilarni hisobidan oshqozon osti beziga, keyin taloqqa. Hozir shular hammasi, xudoga shukur, yaxshi mana. Yaxshi, shuni hisobiga ishtahangiz ham yaxshi, uyqularingiz yaxshi, issig'ingiz unaqa chiqayotgani yo'q, boya og'riqlar butunlay yo'q. И eng asosiy, boya qishoq to'xtadi. O'sha juda bezovta qilyapti. O'shanga Allohimga behisob shukur. Bu natija hammasi Ollohdan. Shifoni berguvchi Olloh, shu bir sababi bilan shu bu yoqqa kelib qoldingizda, endi biz ham shu sababini qilib turibmiz. Shunga Allohimga behisob shukur. Allohga hamdlar bo'lsin behisob. Jamiki o'sha kasal bo'lib yurganlar, shifo topolmay yurganlarga Alloh taolo o'zi g'oyibidan yetkazib, shifosini bersin, shifoi a'lo shifo ato etsin, o'zi g'oyibidan yetkazib, shular ko'rmaganday bo'lib ketishga o'zi sababchi bo'lsin. Chunki agar odam sog'lig'i bo'lmasa, hech narsa yoqmas ekanda. Shunga mana sizda ham, xudoga shukur, ancha natijalar yaxshi. Bundan buyog'iga ham shu kasallik asoratisiz to'liq tuzalib ketishingizga Allohdan o'zi madadkor bo'lsin. O'zini husni jamoliga, vasliga erishadigan haqiqiy mo'min musulmonlardan bo'lishni Alloh taolo o'zi nasib qilgan bo'lsin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shafoatlariga erishishlikda, suyukli ummatlardan bo'lishlikda Alloh taolo o'zi nasib etib, diydor jamoliga, vasliga erishishlikda o'zi madadkor bo'lsin. Jannatlarda ham shu bir birimizni surishtirib, shunaqa bir birimizga do'st sifatida Allohning yo'lidagi shu maqomlarni berishlikni Allohning o'zi madadkor bo'lsin. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله.